Haj mavsumi uchun boshlangan aviaqatnovlar, Qashqadaryoda haydovchi qurboni bo'lgan o'quvchi, ikki yangi sport oliygohi va talabalar o'rtasida tiklanayotgan universiada musobaqalari, O'zbekistonda 23 may kuni yuz bergan muhim va shovshuvli voqea-hodisalar hamda yangiliklar sharhi bilan tanishtiramiz. Assalomu alaykum. Haj 2024 dasturi doirasidagi dastlabki hojlar Toshkent Madina yo'nalishidagi birinchi qatnov bilan jo'nab ketdi. Joriy haj mavsumida O'zbekistonning 10 ta shahridan Madinaga jami 124 ta charter aviaqatnovi va 15130 nafar yo'lovchi tashuvi amalga oshiriladi. Respublikamizdan Saudiya Arabistoniga shu yil 7-iyunga qadar har kuni charter aviaqatnovlari uyushtiriladi. Barcha parvozlar Uzbekistan Airways aviakompaniyasi tomonidan amalga oshiriladi. Mavzuga oid yana bir xabar. O'zbekiston va Saudiya Arabistoni shaharlari o'rtasida muntazam parvozlar soni har bir tomondan 50 tagacha ko'paytirilishiga kelishib olindi. Bu borada O'z aviatsiya agentligi direktori Tohir Nazarov boshchiligidagi delegatsiya Saudiya Arabistoni podshohligi aviatsiya ma'muriyati bilan muzokaralar o'tkazdi. Muzokaralar natijasiga ko'ra O'zbekiston va Saudiya Arabistoni shaharlari o'rtasida muntazam parvozlar sonini har bir tomondan 50 tagacha ko'paytirishga kelishib olindi va erishilgan kelishuvlarni tasdiqlash maqsadida memorandum imzolandi. Memorandum O'zbekistondan haj va umra tadbirlariga boradigan ziyoratchilar hamda Umra Plus dasturi orqali O'zbekistonga ziyorat turizmi uchun tashrif buyuruvchi xorijiy sayyohlarga keng imkoniyatlarni yaratadi. Qashqadaryoda yuk mashinasi piyodalar yo'lakchasidan o'tayotgan o'quvchini urib o'ldirdi. Ma'lum qilinishicha o'quvchilar soni bir necha nafar bo'lgan va ular baxtli tasodif tufayli omon qolgan. Hodisa 2024 yil 15 may kuni sodir bo'lgan va odatga ko'ra tarmoqlardagi videosi tarqalganidan keyingina unga munosabat bildirilmoqda. Agar video tarqalmaganda munosabat ham bildirilmas edi. Kamaz yuk mashinasi Samarqand-G'uzor avtomobil yo'lidan harakatlanib, Ko'ktala tumanida joylashgan 37 maktab oldidagi piyodalar yo'lakchasidan o'tayotgan 2 sinf o'quvchisini urib yuborgan. Oqibatda o'quvchi og'ir tan jarohatlari olib, hodisa joyida halok bo'lgan. Tasvirlarga ko'ra, bir guruh o'quvchilar piyodalar yo'lakchasi orqali yo'lni kesib o'tmoqchi bo'lishganda, Nexia avtomashinasi to'xtab ularga yo'l beradi. Bolalar yo'lakchadan o'ta boshlaganda, ikkinchi qatordan katta tezlikda kelgan yuk mashinasi ulardan birini urib ketadi. Hodisa yuzasidan Ko'ktala tumani Ichki ishlar boshqarmasi tergov guruhi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Haydovchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llangan. Prezidentning gaz ta'minoti tizimida bozor mexanizmlarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori loyihasi e'lon qilindi. Loyiha bilan tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minoti tizimini xususiy operatorlarga o'tkazish to'g'risidagi nizom tasdiqlanadi. Tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minoti tizimi xususiy operatorlarga topshiriladigan tumanlar ro'yxati belgilanadi. Unga ko'ra tabiiy va suyultirilgan gaz ta'minoti tizimi xususiy operatorlarga topshiriladigan tumanlar ro'yxati belgilanyapti. Har bir hududda bittadan tuman, jami 14 ta tumanda tabiiy gaz yetkazish xususiy operatorlarga topshiriladi. Suyultirilgan gaz yetkazish funksiyasi xususiy operatorlarga o'tkaziladigan tumanlar esa hozircha 5 ta. Bular To'rtko'l, Beshariq, Urgut, Chiroqchi va Andijon tumanlaridir. Prezident qarori loyihasida belgilanishicha O'zbekistonning 2 ta hududida jismoniy tarbiya va sport instituti tashkil etiladi. O'zbekiston talabalar sporti federatsiyasi etib qayta tashkil etiladi. O'zbekiston sog'lom turmush va fitness milliy assotsiatsiyasi bilan birlashtiriladi. Andijon va Buxoro shahridagi universal sport majmualarini Andijon va Buxoro davlat universiteti balansiga operativ boshqaruv huquqi asosida o'tkazib berish tasdiqlandi. Andijon va Buxoro davlat universitetlari huzurida jismoniy tarbiya va sport institutlari tashkil etiladi. Institutlarda sport faoliyati hamda jismoniy madaniyat bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kadrlarni tayyorlash yo'lga qo'yiladi. 2024-2025 o'quv yilidan boshlab 2 bosqichli talabalar ligasi sport musobaqalari va universiada kompleks sport musobaqalarini o'tkazish tizimi joriy qilinadi. O'zbekiston eksport va importidagi top 10 davlatlar to'g'risida ma'lumot berildi. 2024 yilning yanvar-aprel oylarida O'zbekiston eksportida yuqori ulushga ega bo'lgan davlatlar orasida Rossiya birinchi o'rinni egalladi. Ya'ni eksport hajmi 1 milliard dollardan oshiqni tashkil etdi. Keyingi o'rinlardan mos ravishda 644.4 million hamda 383.9 million dollar mahsulotlar eksport qilingan Xitoy va Qozog'iston joy olgan.
Kuchli 10likdan Turkiya, Afg'oniston, Fransiya, Qirg'iziston, Tojikiston, Pokiston va AQSh kabi davlatlar o'rin egallagan. Import borasida esa Xitoy va Rossiya yetakchi. O'zbekiston bu ikki davlatdan 6 milliard dollarlik mahsulotlar sotib olgan. 3-chi o'rinda 841 million dollar bilan Qozog'iston turibdi. Kuchli 10likdan Janubiy Koreya, Turkiya, Germaniya, Turkmaniston, Hindiston, Litva va AQSh kabi davlatlar o'rin olgan. Bu bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan asosiy yangiliklarimiz edi. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling.